Assalamualaikum. Waalaikum. Yaxshi siz okey savollar yaxshi charchamayapsiz ha? Ha, rahmat. Tinchmisan? Ijod portlayapti-yu siz. Bular xatar aytgan men bular. Sekin, sekin. Men bilan chiqasizmi? Hali ham de. Hali ham shu gapmi? Ha, o'zingni o'zing chopding-ku. Ya, unaqa bo'lmasin. Okey. Nima gap? Bomba narsa chiqarish kerakda, yani Toshkentni portlatib yuboribmi, anu Rossiya qozoqlarni ham portlatib tashlaymiz, a? Yalla portlatib tashlaymiz, a? Shayton. Na, tug'ilgan kuning bilan. Rahmat. Sen narsangni chayki. Ya, vabshe zo'r bo'ldi. Qattasan? Bide. Ha, bo'ldi. Tinchmi uydagilar? Ha, hammasi yaxshi, o'ki o'zingiz yaxshimi, ishlaringiz? Na, yuraman sekin. Olovimizni bir qil yoqma. Hamma bilan bitta tema qilib turing, oxirida o'zimizni bangillatamiz. Tinchmi? Zo'r, aka. Tog'imni olamiz, o'taman, yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rishamiz. Bo'ldi, aka. Yo'q, 10 mingim bor keyin, yo'pani. Bo'ldi, bo'ldi. 10 mingim ko'rishamiz. Vot. Ne qotyapti ukam? Ya, 500 ta odamda, shunga. Nima, unaqalar o'rganmaganman-da, men prosta. Sizga qancha kirardi? Qalam tutiraman. Shu yerda bir mintacha, 2 mintacha. Menga bering. Men. Bering, nima gap? Gapiring. Berdi. Qo'lmi qo'l qoldi. Nima gap? Nima gap? Tinchmi? Tinch. Tinchmisiz? Dollar yaptimi? Xudoga shukr. Menga tashlamadingiz kecha. Bo'la, zo'r narsa tashlayman, okey? Boshqatdan nechta bor? Bitta chotki deyman bor, o'shani. Tashin. O'tir, gaplashamiz. Toy. Qanaqa? Sunnatmi? Tinchmisiz? Sunnatdimi? Sunnat repetmaydi o'zi bu bola. Bir-bir aytib qoladi. Ya kaverchi ham emas. Ya u sunnat repper emas, u repper emas. Sunnat repper emas. Uni men ko'tardim. Nima yaplu ta, nima lo'qasi? Men ashlamga video qo'ydi, lekin ko'tarilib ketdi. Yo'q, kerakman. Anon qildi shekil u. Ey Barbie, jomsanmi? O'sha ko'tarib yubordi shekil u. Basharasi ko'tarib yubordi uni.